Bugün ham bir omadli xaridorimiz g'olib bo'ldi. Kimligini ko'rsatmasdan ana shu videoga bir dona like bosib bering. Like bosib bo'ldingizmi? Ana endi ketdi. Fatima opamiz kelibdi magazinimizga. Necha so'mlik savdo etdingiz? 502. 502 ming so'mlik savdo etdi. Uni oldim dedingizmi? Onu aldık mayda. Mayda-chuyda xarajat arayani. Uni olibdi, arayanda produkt olibdi, shakar aksiyasida qatnashdi. Necha kilo o'lchadingiz? 1 kilo. 0. 0. Ya shakarni qo'yib berdim. Shuning ustini to'ldirdingiz 1 kilo. O'lchasa bo'ladimi ekan? Bo'ladi ekan. Ko'pchilik o'lchasa bo'lmaydi. Bu bitib deydi, 1 kiloni o'zini o'lchash kerak deydi. Men aytaman, odamzod harakat etsa, hamma narsaga erishadi misol uchun hayotda. Oldingizmi pulingizni? Pulumni da aldım. Haqqani nima ekan? 500 ming so'm pul aldım. Sizda 502 ming savdo etgan, hozir shakar aksiyasiz 500 ming xarajatni mutqa tushdi aytamiz. Tak, uyingiz neydi? Nereden siz? Bizler işin betamiz. Uyishundanmi? Uyishundan Fatima. Chinoqdan Fatima opamiz kelib mana Daniel Optimda 01 kilo shakar o'lchab 500 ming so'm pul oldi. Daniel Optim haqida fikrlaringiz so'zingizda. Endi shu magazindan bir de savdo qilamiz. 2 yildan beri savdo qilib keldik. 2 yildan beri klientsiz. 2 yil bo'lib qoldi o. 2 yil o'tgan ham chiqar mumkin. Shu produktlardan olamiz. Yaxshi mahsulotlarning sifati qalay, arzon qimmatligi. Mahsuloti arzon bo'lgani uchun kelamiz shu yerga. Birday. Birday aytaman, Optim sena deb men Instagramda birday aytaman. Ko'pchilik shu bilan Optim sena deb keladi. Haqiqatan mahsulotlarimiz arzon. Bizlardan qimmat yer bo'lsa barchaga, lekin bizlardan arzon yer yo'q. Hamma narsani arzon aytib qo'yibmiz. Qo'ldan kelgancha, maksimal darajada. Tak, Xudo qalasa yana sizni kutib qolamiz shakar aksiyamizda. Yendigilarga 1 million, 2 million qolgandan o'tish nasib etsin. Sog' bo'ling, salomat bo'ling, nasib etsin. Rahmat. Sog' bo'ling. Bunday program kelib qolmadi, sana ko'rmaysiz. Shu aspatchasi bor. Bir o'taq beramiz, so'ng shunda ana shuni to'lsam, men o'rtaga 500 ming so'm qo'yamiz. Boshla. Barkallah, 0 ele. Hey malades. Elinizde. Gördünüz mü bakalım çekerinizi? Ölçediniz alıp? Niye bileyim kovamayacağım, travmasın demiş. Şu kadar adam bunu. Geliyor malades. İçinden puan tuttum. Adamlar kaçandan beri ölçalmıydı bu barkallah degen ayıp. Siz deyip barkallah ise ne travmasın? Şu hayran mutlu bildiniz mi? Bilmez mi? Geliyor.